Faqat vaqtida qarzingizni uzasiz. Kelishdikmi? Albatta qaytaraman. Rahmat, bolam. Yana mana bu pullar ham sizga. Voy voy, buncha ko'p pul nimaga? Man sandan faqat 200 dollar so'ragandim. Bu mani qarzim. Sani qarzing? Bolaligimda kasal bo'lganimda uxlamasdan chiqqansiz, esingizdami? Uyqusiz o'tkazgan tunlaringizni haqqi. Bu pullar shularni bittasiga yetsa koshki edi. Voy, bolam. Puling o'zingga buyursin. Man mingdan ming roziman. Manga sog' salomat yursang, shuni o'zi katta baxt. Ha, onam, ha. Mani yana bitta qarzim bor. Yana qanaqa qarz? Bu qarzni hali ko'pchilik uzolgani yo'q. Bilasizmi? Menga o'xshagan farzandlar mana shu ikki og'iz gapni aytishga uyalishadi. O'zi ikki og'iz gap. Nimaga? Sizni yaxshi ko'raman degan gap.